Assalomu alaykum, hurmatli kanalimiz a'zolari, hurmatli dehqonlar, Umid Iminov kanalining kuzatuvchilari. 25-iyul 2023-yil, Toshkent viloyati Parkent tumani Qoraqalpoq qishlog'idamiz. Bu yerda Turkiya davlatining Bursatxum firmasini BT986 qizil pomidorini ko'rishga keldik. Dehqonlarimiz Sabriddin aka va Abbos aka. Abbos aka ko'p yillik klientlarimizdan 40 sotili maydonda BT986 qizil 60-65 kunlik 300-350 gram bo'ladigan yirik pomidorni ko'rish keldik. Bugun yonimizda hamrohimiz o'sha Turkiya firmasini, Bursatxum firmasini asoschilaridan Burak Uskalay abi. Assalomu alaykum. Assalom. Xush keldingiz. Xush bo'ldik. Sabriddin aka, necha yildan beri ushbu sortimizda ekasiz? Biz 5-6 yildan beri ekamiz. 986 Pembola rozovisi buni. Lekin boshqa pomidorlarga nisbatan ancha chidamli, hosillari, gullarini olishi ham yaxshi. Issiqqa ham chidamli, palay tashavarmaydi. Bu yashash davomiyligi ham yaxshi. Bir xil pomidorlar ekkandan keyin bir terimdan keyin palay tashab qurib qoladi. Bular yaxshi. Ertaga mana bu keyingi suvlarda tegidan bachki chiqarib yana hosil solib üstünü yapıp mafke turadı şu ta kuzge birinci sağola geçe çidiydi bir malal. Demoqchisiz yaxşı. Umuru uzak umuru uzak. Çünkü ekasiz ha. Lekin to'g'risini aytamiz, Parkent regionida bu regionda juda kamchilik ekadi bu sortni. Nega bilmayman. Lekin bular 5-6 yildan beri ekadi. Belki bilmez bu pomidorni. Biz firmamızda, Bursatxum firmasida qizil pomidorlar assortimenti juda ham ko'pda. Bularning ichida eng yirigi abi en yirik büyük olan domates şu. 986 en yirisi. 986 çeşitlerin arasında. En yiriyi. Evet. 300-350 gram bo'ladi. Bir hosillarni bir ko'raylik aka, hamma joyi bir xil ekan. Katta-katta chiroyli. Mashinalarni ko'rsak bo'lar ekan. Xarolari mana. Hali yosh bu ham. Qizarib kelyapti, xudo xolasa. Mana oralari. Mana yirik pomidor azizlar, ikkita uzamiz. Katta-katta bo'ladi. Katta bo'lishiga qaramasdan qattiq bo'ladi. Qattiq ters deydimi, nima deydi abi? Tash kabi. Sert. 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 Evet. Abi sen bir iki ağız fikrini ayt. Tomates hakkında. Tamam. BT986 F1 çeşidimiz. Gördüğünüz gibi erkenci bir çeşittir. Özellik olarak erkenci olması önemli ve iri olması. 300 gram ve üzerine ulaşabilir. Ve bu çeşidimiz zor iklim şartlarında 10. 11. ayda bile tekrar canlanıp tekrar performans gösterebilen bir çeşidimiz. Yani sezonun sonuna doğru performansı diğer çeşitlerin azalırken bu çeşidimizin devam ediyor. Bozulmadan güçlü bir şekilde devam ediyor. Kompakt bir bitki yapısına sahip. Kompakt ne demek? Yani meyveler birbirine yakın. Hasat kolay. Yani meyvenin biri orada biri orada değil. Meyveler birbirine yakın. Toplaması kolay. Sapıyla kolay kopan. Ve sert bir domates. Nakliyeye dayanıklı. Arkadaşlar da 5 yıldır 6 yıldır ekiyorlar söyledikleri gibi. Yani gördüğünüz gibi çok sağlıklı bir çeşidimiz. Güzel performans gösterdiği için biz de çok mutluyuz. Bu şekilde. Teşekkürler size. Bana bu yerlerden hem kursa tasvip ki. Bana azlar. Bana kolumda turup da. Bana. Kirik. Altlar hep meyve dolu. Hep meyve. Teyleri. Kel orayı. Bana. Hamma joyi bir xil azizlar. Agar kimda kim keling, bu yerlarni ko'rsataylik-ku. Salqinroq ekan mana. Shulardan bir olib ko'rsating. Mana azizlar. Mana pomidor. Mana ki. Mana ku.
Mana holatlari. Yorilish gilami yorilishgan, bir xil pomidor yorilib ketadi. Orqa tarafi yorilishgan gilami. Yana nima anaqalari yoqdi aka? Sizga xususiyatlari yoqadi. Shuncha yildan beri ekarkansiz. Sabrdan aka. Iqlim har xil noqulay iqlim sharoitiga chidamli ancha. Bu issiqqa ham ob-havo har yil har xil keladi. Bahor noqulay keladi, yog'ingarchilik ko'proq bo'ladi, bir yillar issiq kiyib ketadi. Bir xil yillar yog'ingarchilik ko'payib ketadi. O'sha yog'ingarchilik ko'payganda ko'p sort pomidorlar stressga tushib qoladi. Stressga tushgandan keyin chiqarish qiyin juda. Bu stressga ham chidamli. Issiqda ham bir xil pomidorlar stressga tushib qolib, gullarni to'kadi. Lekin bular ancha yaxshi o'tgan yilgi mana pomidor bozorlarimizda qimmat bo'lib ketdi o'tgan yil. O'sha yillar ham normal hosil solib bergan bu sort. Boshqa sortlar pashti 10% ham hosil bermagan. O'tgan yillari bu yil lekin nisbatan yaxshi, o'tgan yildan ancha. Ko'p uzvordi, uzmaymiz azizlar, panasida qolaversin endi. Ekinlar xudo xolisi tavsiya qilamiz, sinovdan o'tgan pomidor azizlar. Bu region emas, yangi yo'l regionlari va tavsiya qilamiz, voha regionlarida, Surxondaryo taraflarida, Qashqadaryo taraflarida yirik pomidor xolaydi. Shu tarafdagi issiq o'lkalarda ham xudo xolosi o'zini yaxshi tutadi, yaxshi ko'rsatadi. Transport rukiga ham zo'r bu, tashishga ham qattiq. Qattiq. 4 kun, 5 kun bemalol chida beradi ham issiq kunlarda ham. Boshqa pomidorlar 1 kun, 2 kun davom etadi. Nechkunlik holatda mana shaka hozir? Bu hozir 65-70 kun bo'ldi hozir buni ekilganiga. Dalaga ko'chat ekilganiga. Ko'chat ekilgan. 65-70 kun bo'lgan holatda azizlar. Ko'chat endi bir oy bo'lsa, katalogi bo'yicha ham 65-70 kun bergan. O'sha vaqtda demak pishar ekan. Hali yana bu o'sadi, ha. Bitta terib, bitta suv berar ekansiz, xudo xolasa. Bitta qondirib suv bersiz, inshaalloh. Yaxshi, kamchiliklari yo'q hisob kamchiliklari. Boshqa sortlarga, navlarga nisbatan chidamli, kasalliklarga ham, gunish yana. Hasharotlarga ham chidamli. Nisbatan men hozir mana pomidor kuyasi ko'payib ketgan-ku bizda hozir. Aha. Boshqa navlarga men o'zimiz mesti navlarga o'shani sortdagi pomidorlarga birinchi tushadi o'sha tuta absolyuta qapalarga kuya. Ularda ko'payib obdon rivojlanib ketgandan keyin bularga tushishni boshlaydi. Tushadi bularga ham tushmaydi emas. Lekin nisbatan chidamli hasharotlarga ham. Hasharotlarga chidamliga, demak. Bab sepgan dursizlar. Dori sepiladi. Dori sepmasa bo'lmaydi. Mesti sortlarga tez tushadi-da. Azizlar aka kimga qiziq bo'lsa, ushbu pomidorimiz inshaalloh o'sha regionlar aytgan regionlarimiz Toshkent viloyatlariga ham tushaveradi. Surxondaryo, Qashqadaryo regionlaridagi ham o'sha yirik pomidor xolovchilarga, yirik bo'lib nima, unaqa 5-10 400 gram emas, 300-350 gram pomidor xolovchilarga bemalol aka tavsiya qilsak bo'lar ekan, demak. BT986 sinovdan o'tgan pomidor azizlar. Inshaalloh umringizni o'tkazmaydi. Odatda ko'pda pomidorlar 180-200 gramli pomidorlar juda ham anaqasi ko'p, assortiment ko'p. Ko'p. Lekin bunaqa sal o'rtadan yirik pomidorlar kam. Men o'zim sinovga har yili bir pachka bo'lsa ham boshqa sort, yangi sortlar chiqadi-ku, ekib qo'yaman-da bir pachka bo'lsa ham ko'raman. Keyingi yilga qaysi biri nima bo'ladi? Lekin hali buni o'rnini bosadigan pomidor chiqmadi. Chiqmadi. Qoraqalpoq, agar qiziq bo'ladigan bo'lsa, ukam Sabriddin aka shunda mozordan o'tgandan keyin chap qo'lda arkadan kirilar ekan. Qoraqalpoqda ukam yerini ko'raman desanglar, boshqa bo'ladigan bo'lsa, ukam Sabriddin, bu atrofda ko'pchilik taniydi bularni. Azizlar, e'tiboringiz uchun kattakon rahmat. Kuzatishda davom etasizlar, inshaalloh bundan ham qiziq yana yangi pomidorlarimiz qo'shilyapti. Bir ikki xil, yana ikki xil, uch xil pomidorlarimiz bor. Xudo xolasa ularni ham ko'rsatamiz bugungi kunda inshaalloh. Salomat bo'linglar, yaxshi kunlarda ko'rishaylik.